Assalomu alaykum barchaga qadrli yurtdoshlar. Mana bugun 19-may haftaning chorshanba kuni Jizzax viloyati Paxtakor tumanidan qo'ylar narxini ko'rsatamiz, ya'ni qo'y bozorida. Bu yerda hozir optim qo'ylar sotilyapti ekan. Qo'ldan kelguncha ko'rsatib beramiz. Bu Arnasoy Amonkeldini qo'ylari ekan. Olsin, bitta yekta. Yaylovdan kelgan qo'ylar optim narxlanyapti ekan. Qanchadan bo'lyapti bu? Har xil bo'lyapti aka. Qanchadan? 500, 1 million, 600, 400. Optimgami? Yo, kattalarimi? 15dan deyapti. Ha, optimga 15dan. Bir milyon 500 mingdan katta kichik, ha? Optimga katta kichik 1 million 500 mingdan deb tushib berasizlar. Berdi nechtasi qo'chqor, nechtasi urg'ochi? Hamas urg'ochimi? 16 tan qilyapman. 16 tan. Ha, 2 tan. Zo'r. Bu shunaqa tegmaysan bu. 10 ta zo'riga tegmaysan. Qo'g'anga tegsan. Ular. Ha, bo'ldi, 10 ta zo'riga tegmaysan. Bitta ham o'ynaysan, mana shu qo'y turib chiqib oldim. 13 ta zo'r. Optim gami? Optim olmuştu. 5 tane bir dedim. 5 tane mantelli ama 5 tane mantelli. 13 tane verirse 10 tane kestek eteği girmeydi. Kaç iki de olsanız kaç tane verin? Verin verin. 10 tane kattası kaç? 13 tane sanayımız mı? Toktat değil mi? Toktat değil mi? Ha? Namaz ırgı çeken dostlar. Dönüm kı? Dönüm. 2 yarım milyon sanayı çıkıyor. Kaç kişi var? Bana. Ha, ortadaki mi? Ahmet baba. Baba, mana mana oğlan. Esen köy. Mana mana oğlan. Mana bula, men baba. Mana narı bula mana. Mana, ala baba mana oğlan. Umayd, umayd. Sen ne ligeke kete bizde? O kidey. Ya, ya, ya. Uşlasak koydu ismi. Ama uşlasak. Koydum be. Oladın mı ki? Ha? Ben? Yürü go bu yaxşı dedim Orxan baba. Aga 13 tane moment da anaqadan moment turistlar. Ha bunda xəşətdən verəsən mi sən? Ya bana da gəldin. Yenilər. O kiyanım yox. Dekonçilik. Dekonçilik bu şey mail nə desə bir bir murasaya ki bittikdə bittikdə ikdə sot gedin bunu yaxşı nədə oxuyansan, aga? Birining mana bor bor aka. Bittikdə sotkanda olmaz, sotmay qoyaramız. Aga optimga qanchadan verasiz? Telefon nömrəni qoyub verəman. Turumuz ikdə olanda 10 ta danışıb bitər. Yering aka. Güldürün. Mana şu narsa. Davay edin. Güldürün aka. Bular ham bar aka, hazır köpəy yox. Yox, hazır köpəy. Neç puldan? Katta ka. 1 milyon 300 mindan dedi. Qoylar. Optimgami? Bu hafta görəm. Qoyuşuğa emas, qoyladı, alatdı, sorğu. Şuna yaytdım mı? Sorğu. Hazır. 3-də 4-də çıxara alamızmı? Çıxarız, narxı ilə çıxaramız. Hop, narx varmı? Narxını heç bir, ay eşitənlik çıxır. Kataka. Heç narxı çıxmayıb deyə ekan dostlar bu qoylarda. Qoy deyəsiz qoyadı, qalanında nə var? Neçtəgə? 10 Dostlar xullusu xullas optimga 14dan beri varçar ekan. Hamasi sog'liq ekan. Yosh qo'ylar. Qo'zilari ham bor ichida aralash. Ichida nechta aralash? Nechta qo'zi? 35 ta qo'zisi bor. 800 mingdan. 35 ta qo'zi, irg'ochmi hamasi? Ha, irg'och erkak aralash ekan. Sog'liqlar nechta inalar? U ham 35 ta. 45 ta katta qo'ylar ekan. Qal o'zini olib qo'ying. Yoshi shu 1 yosh, 2 yoshlik yosh qo'ylardi. Do'stlar 14 dan optim berar ekan. Nomerini qo'ymoqchiman, cho'ta bergisi kelmayapti. Bu bozordan boshlaymiz bo'lsam. Qanchadan bo'ldi qo'zlar aka? Bir joyda 700 dan. Bir joyda 700 dan. Irg'ochmi bular? Hammasi. Bir joyda 700 dan bo'pti hammasi. Qo'zi qo'chqor ekan. Qanchadan bo'ldi qo'zlar? Qo'chqor hammasi. 800 dan bo'pti ekan qo'zi qo'chqorlar. Qo'chqorasi.
Bazar juda ham tig'iz. Ular qanchadan bo'lyapti aka? 50 dan so'rayapti. 1 million 50? Bermayapsizmi? Bermayapman. Ha, siz bermayapsiz. 1 million 50 dan so'rayapti. Boshdan deb aytgan 4,5 million qo'chqaraldi deb aytgan. Hozir to'xtang, avvalay. 1 million 50 dan berilmayapti. 1 million 100 dan ketadimi? 200. Ya bozor, ha? Yaxshi. Polvon nima gap? Tinchmi? Polvon bilan qildilar. Hech bildan bo'lyapti. 4 to'yim urg'ochi. Qancha bo'ldi? Nech pul bo'ldi? 1 milliondan bo'ldi. 1 milliondan bermayapsiz. Shundaymi? 1 milliondan. Senga bir nima so'rayman. Xo'p, do'stlar, mana katta qo'shqor chiqibdi bozorimizga. Qancha bo'ldi aka bu? 4 million so'rayapti. Bratishka ekansan, aka deyapsizmi? Hozirgi yosh bolalar ham bor-ku. Katta odamga o'xshab qolgan. 40 ga kirganga o'xshab qolgan, tushunmayman. Soqollarni olib chiroyli o'yursang bo'lmaydimi? Necha yosh buning? 5 qachon? 5. Zot olishga mana yaxshi ekan. Yo, zot olib bo'lingan ha bu. Yana bo'ladi. Uncha 1 yil boqish kerak yana. Yana 1 yil orqasida yursa bo'ldi. Bozor kangiga qancha qildi? 3 million 800. Ishqibozlar uchun nomer qoldiramizmi, telefon nomer? Endi so'yasam. Qachi kerak mana ishqibozlarga? Qo'chqarab kelish kerak edi. Xas. Sotmasang bo'lmaydi, sotasan avizatini. Avizatini sotish kerak. Ya, sot, bozoring bersin bo'lmasa. 3 million 800 so'ralibdi do'stlar. Davomli davom etamiz. Qo'zlar qanchadan bo'ldi aka? 12'den qo'chqor. O'zi qo'chqorlar. 12'den bo'pti do'stlar. Vahshi dahshat. Limbalari zo'r ekan. Qanchadan bo'ldi? Bir joyda 1.5 million. Sovliq qo'ylar katta-katta ekan. 1.5 million bir joyda bo'pti. Do'stlar, mana bu yerda katta qo'chqorlar 1 million 900 dan bo'pti, optimga sotib olishgan. Mana dumbalarni ko'rishingiz mumkin. Bir million 900 dan. 700 dan optimga bir joyda. O'zi qo'chqorlar zo'r olinibdi-ku. 700 ming so'mdan olinibdi do'stlar. Yüz ming so'mdan. Shtoba ko'proq olyapman, yaxshilab tushunib olishlaringiz uchun qanday holati. Mana dumbalari ham joyida, yaxshigina. 1 million 400. Shunda qanchadan tushdi? 460 dan tushyapti. Bermayapsiz. Yaxshi bo'pti ekan-ku. Qo'z qo'chqorim bular? Qirg'achi, erkak aralash. Aralash. Do'stlar, ko'rdik. Ko'ryapmiz bu. Qanchadan bo'ldi ekan qo'zlar? 1 million 10 mingdan qo'chqorlar, ha, qo'z qo'chqorlar. 1 million 10 mingdan. Bozor tig'iz, shuning uchun yaxshi ololmayapmiz. Qo'pon bilan so'raymiz. Qanchadan bo'ldi bular? Nechtasi? Shu, har biri. 1.5 million. Bozor qancha qildi? 11 dan qildi, tekislar. Bir joyda 11 dan so'rashyapti. 1 million 100 dan bir joyda so'ralyapti degan. Qo'chqor hammasi? Hammasi. 100%. Qo'ylar 1 million 100 dan so'ralyapti degan. Do'stlar, xullas qisqacha bo'lsa ham tanishib o'tdik qo'y bozor bilan. Hozir mol bozorga o'tamiz endi. Qo'ldan kelguncha yoritib beramiz.